안녕하세요, 학생 여러분. 아사람 알레이쿰 호르마�ли оқувчилар. Сиз корейс тилида 2 хил инкор борлигини билармидингиз? Уларнинг ишлатилиш структурасиничи? Бугун унда сиз билан mana shu ишлатилиш структуралари ва 2 хил инкорларни кўриб чиқар эканмиз. Корейс тилида 2 хил инкор бўлиб, бу ан ва мод дейилади. Ан бу сабабсиз инкорни билдирса, мод эса сабабли инкорни билдиради. Мисол учун, ан бу сизда қандайдир имконият bor, lekin u narsani qilishga xohish yo'qligini bildiradi. Misol uchun, bormayman, yemayman, qilmayman. Ankamnida, anhamnida, anmoksunida. Ya'ni bu holatda siz u narsaga xohishingiz yo'qligini bildirasiz. Ikkinchi ko'rinishdagi inkorimiz esa bu mod hisoblanadi. Mod shaklida esa sizda u narsani qilishga xohish bor, lekin qo'lingizda imkon yo'q, sababli inkorni bildiradi. Ya'ni u narsani inkor qilishga siz sababini bildirasiz. Misol uchun qila olmayman, bora olmayman, yolmayman. Mod hamnida, mod kamnida, mod moksimnida. Mana shu ikki xil inkorni qo'llanish usulini ham siz bilan ko'rib chiqar ekanmiz. Demak, an va mod grammatikasi otdan keyin, fe'ldan oldin keladi va qo'shilish strukturasi mana bu shaklda yoziladi. Demak, sizga bugungi darsimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, darsimiz yoqqan bo'lsa, sizlarni offline darsimiz va online darsimizda kutib qolamiz. Annyeonghaseyo.